Qarzlarga kirib ketishingizning birinchi sababi siz pullaringizni hisob-kitob qilmaysiz. Natijada ularni keraksiz narsalarga sarflab yuborasiz. Kerakli narsalarga qolganda tabiiyki pul yo'q. Kerakli narsa kutib turmaydi. Tushundingiz? İkincisi, siz pullarga o'smir pozitsiyasidan yondashasiz. Pullaringizning yo'qligi xohlagan narsangizga ega bo'lishdan to'sib tura olmaydi. Buning natijasida betartib xarajatlar qilasiz, kerak emas narsalarga pulingizni sarflab yuborasiz. Masalan, qo'lingizdagi telefoningiz yaxshigina ishlab turibdi, lekin iPhone 13 chiqadi va siz iPhone 13 ni egallashga kirishasiz. Bu bilan siz qarmoqqa ilinasiz. Uchinchisi, yo'q deya olmasligingiz. Qarzga kirib ketishimizning eng yirik sabablaridan biri yo'q deya olmasligimiz. Masalan, boshlig'ingiz ishdan tashqari narsani bajarishingizni so'radi, siz yo'q deya olmadingiz. Dugonangiz telefon qilib yana deydiyosini boshladi, siz yo'q, sizni eshitishga hozir vaqtim ham, toqatim ham yo'q deya olmadingiz. Yo'q deya olmasligimizning sababi biz yaxshi bo'lishga harakat qilamiz. Aslida kimga yaxshi bo'lgimiz keladi? Bilishni xohlasangiz, keyingi videoga o'ting.